ertaga $5000 mana shu $50,000 mashinani srochniy bosib yuborsangiz bo'ladi. Jigar, menga xuddi shunaqa eshitilyapti. Mana shu yer sotig'i $805 dan aylanayapti taxminan. Tasavvur qiling, umumiy 93 sotiq, deyarli 1 gektar. Umumiy shuncha zdaniya yer bilan собственный sizga bo'lishi $75,000 bo'lyapti atigi. Mana shu zdaniyani ichidagi daraxtlarni puli ham emas, bundoq sanayman desangiz, chunki bitta mana shu daraxtni ektiraman yoki yillab kutaman desangiz, undan qimmatga aylanib ketadi. Qarang, shuncha daraxt, shuncha zdaniya. Bu oldin bog'cha bo'lgan ekan, hozir bog'cha u sal nariroqda. U yoqda orqada maktab bor, bu yerda mahalla, suv, gaz, svet, hamma narsa bor. O'zlariga dacha qilaman deb olgan ekanlar. Mana ichkarida sauna, paunalari ham bor ekan. Tagishlar ekanlarga, xona-ponalari bor ekan. Qanaqadir yosh oila yashab turar ekan, hozir sotaman deb chiqarib turgan ekanlar. Bu yerda biz turib g'ish-pishlardan yengitdan qancha narsa qursangiz bo'ladi. Soldatskiy degan joy. Yangiyo'l, Gulbahorlardan o'tiladi-yu, o'shandan o'tgandan keyin Soldatskiy degan joy ekan. Quyi Chirchiq rayoniga kirar ekan. Srochniy nechta yaqiningiz bor? Tarqatib tutashi, pul tashlashi bunday olib qo'ysangiz ham bor-ku, mana shu takoy basseyn masella qilibmi bilmayman, sklad qilib, zavod qilib, dacha quribmi ishlatib yuborsangiz bo'ladi. Mana qarang. Mana bu odamcha takoy lipkalari bor ekan, bor-ku. Undan tashqari mana remont qarang, takoy SSR paytda mana bu seriozniy odammi, ofisi bu gapmi deyman bu bor-ku. Ish qilib tilladan qilinmagan. Voy. Mana qarang. Qimmat amoylardan qilingan ekan paytida. $75,000. Bu umumiy 93 sotiq yer narxi. Like bosib tarqatib qo'ying so'rashni. Bunaqa narxga 5 minutdami, 1 soatdami, 1 kundami, xullas tez ketib qoladigan joy. Qarang, shunaqa narxga joylar chiqib qoladi. Shuning uchun Srochniy Inomarka uylar kanaliga podpisatsiya tashab qo'ying. Va birinchi bo'lib Telegramga qo'yamiz. Telegramdan baraka bo'lib ketgan bo'lishi ham mumkin.